Ana shunday unutilmas ayyomimizni tarix zarvaraqlariga Promax video studiyasining mohir tasvirchilari muhrlab bormoqda. Faizli kechamizni chiroyli qilib olib boramiz deya qadam ranjida qilgan tashrif buyurgan kamina o'zbek teatr hamda kino artisti Feruzbek Abdurayimov tashrif buyurganmiz. Kimdagim ajoyib tabriklari qutlovlar bo'lsa, kelib bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Biz sizlarni tabriklaymiz, qutlaymiz sahifasida mehmon sifatida chorlashga harakat qilamiz. Azizlar, Guldiroz qarsagilar sadosi ostida estradamizning yosh umidli sharq deya nomlangan guruhiga navbatni havola qilamiz. Kamoliddin akam, erni yozib, Pariroy sanamlar aklım alsalar armonlar dilimga g'urur salsalar ah desam ahlarim yetib borsalar o'sha dildorga go'zal dildorga
yarımız yitip kaldı. Dostlar kaçan üyine alamaz. Yeah.
Haridarat kalili dildar darat kalili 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 Thank you.
Haydi hocam.